juda katta tezlikdan bosh etadi. Oybek Bozorovni bugun yo'qligi bilinyapti, sezilyapti. Yana zarba, yana zarba. O'xshamadi, yana zarba. Gol! Hisob ochildi. Dilshod Saitov darvozaga 40 darvoza bilan avvaliga qaytardi. Mana e'tibor bering. Mana mana qarang. Darvoza Tatiyevning oyoqlari orasidan to'p o'tib ketdi. Darvozabonni chalg'itdi bu. Ikkinchidan tezlikni bosh etadi degan o'yinlar bo'lgan. Agar raqib kuchiga baho berib, o'ziga ishonch bilan biroz kuch tejab, tezlikni oshirib gol urishga jamoa ishonib, shunaqa uslub tanlayotgan bo'lsa, bu jamoa ancha kattarga. Qizil kartochka ko'rsatilyapti. Qizil ma'zosi bor. Yo'ldoshga sariq ko'rsatdi avvalgi, keyin qizil kartochkaga aylandi bu. Shu tarzda ko'ryapti. Hozir VAR'da ko'rilayotgan kadr ham bizga namoyish etilyapti. Ular to'xtatib ko'rishadi. Mana shu joyda hop. Mana. Qo'l harakatda vaziyatda. Penalti qo'ydi hakam. Qo'l harakatda yuzga zarba deb baholadi qattiq. Demak, Dilshod Jo'rayev gol urdi. Barobar hisob tenglashdi. Qizilqum Nasaf. Chalay maydonchasi ichiga to'p tashlab berildi. Kurash gol! Lima Cruz gol urdi. Nasafni balki bu chempionlik goli ham bo'lishi mumkin. 4ta turdan keyin ma'lum bo'ladi bu. Lekin hozircha Nasaf 94-daqiqada katta ehtimol g'alaba golini urib ketyapti.